Avstraliyaning tashqi ishlar ministri Penny Wong Uyg'urlar masalasida aktiv bo'lmasligi bilan ayblangan. Sydney Atiganlar xabarchisining xabaridan qaraganda, BDT kishilik huquq oliy komissarligining Uyg'urlar haqidagi dokladning e'lon qilinganligiga 1 yil to'lgan xotir kunda Avstraliyadagi o'qituvchi partiyalar va kishilik huquq organlari Avstraliya tashqi ishlar ministrini Uyg'urlar masalasida boshqa sherik davlatlar bilan birdeklikni saqlay olmadi deb ayblagan. Ular hozirgi hokimiyat beshidagi Emgak partiyasining Xitoyning kishilik huquq dafsandichiligiga ta'sir ko'rsatilmaganligini ayblab, ularning Angliya, Amerika va Yevropa ittifoqi qatorliqlar qo'llangan jazo va sayohat cheklamasini nemishqa o'ttirg'a qo'ymaganligini so'ragan. Angliya tashqi ishlar ministri James Cleverly oradan 5 yil o'tgandan keyin Beijingni ziyorat qilib, Xitoyning muavin davlat raisi Han Jing va Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishgan. Muhofizatchi gazetining bu vaqtdagi xabariga qaraganda, James Cleverly Xitoyga olib borgan bu qatimliq ziyoratni oqlab, Xitoy bilan bo'lgan aloqani butunlay uzitishning xatoligini aytgan. Dünya Uyghur Qurultiyi London ishxonasining mas'uli Rahima xonim bu haqda Angliyadagi nufuzli matbuotlardan Tomoshabin jurnali va Muhofizatchi gazetida obroz maqolasi e'lon qilgan. U bu maqolasida Angliya hukumatini bu qatimliq Xitoy ziyorati orqali Uyg'ur qirg'inchiligini nazardan saqit qildi. Hatto irqiy qirg'inchilikka sherik bo'ldi deb ayblagan. U yana iqtisod vaqti gazetida Angliya tashqi ishlar ministri James Cleverlyga qarata ochiq xat e'lon qilgan. Xitoy G'arbiy Afrika davlati Benin bilan bo'lgan ikki taraflik munosabatni strategiyalik sheriklik darajasiga ko'targan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotida aytilishicha, Xi Jinping Beijingda ziyorati bo'layotgan Benin prezidenti Patrice Talon bilan ko'rishgan. Talon uchun o'tkazilgan marosimdan keyin o'tkazilgan yig'inda ikki taraf Xitoy bilan Benin o'rtasida strategiyalik hamkorlik o'rnatishga qo'shilgan. Xitoy bosh ministri Li Chang Beijingni ziyorat qilgan Xalqaro pul fondi tashkilotining direktori Kristalina Georgieva bilan ko'rishganda, Xalqaro pul fondi tashkilotini qo'rimachilikqa, iqtisodiy munosabatlarni o'tkazishga va dunyo iqtisodidagi ta'minot zanjirini buzishga qarshi turishga chaqirgan. Uran mo'l bo'lgan Qozog'iston o'zining yadro elektr stansiyasi qurish masalasini umumiy xalq orasida ovozga qo'ydi. Qozog'iston prezidenti Qosim To'qayev juma kuni bu davlatning tunji yadro elektr stansiyasini qurmasligini qaror qilish uchun umumiy xalq orasida ovozga qo'yilganligini e'lon qildi. 1980-yili Ostika orolida yuz berib, 81 odam qazo qilgan va Italiyada Ostika qirg'inchiligi deb atalgan aeroplan tushib ketish voqeasining orqasida Fransiyaning boshqariladigan bombasining borligi o'tirg'a qo'yildi. 2 navbat bosh ministri va 1 navbat asosiy qonun sud mahkamasining raisi bo'lgan Giuliano Amato Cumhuriyet gazetining ziyoratini qabul qilganda 1980-yili 6-oyning 27-kuni Ostika orolida tushib ketgan yo'lovchilar aeroplan haqida ilgirma o'tirg'a qo'ygan ayblashni qayta tilga oldi va Fransiya doiralarini vijdoni bilan ish qilishga chaqirdi.